Yoshlarning ma'naviy dunyoqarashini boyitish, ularni xalqimizning tarixi va an'analariga hurmat ruhida tarbiyalashda muzeylarning ahamiyati beqiyos. Xotira va qadrlash kuni hamda 18 may Xalqaro muzeylar kuni oldidan Do'stlik tumanida tuman tarixi muzeyi o'z faoliyatini boshladi. Kamolga yetib kelayotgan yosh avlodni vatanga muhabbat, milliy qadriyatlar va ajdodlarga hurmat ruhida tarbiyalashda hamda ular ongida bugungi kunga nisbatan faxr iftixor tuyg'ularini yuksaltirishda muzeylarning o'rni va ahamiyat katta. Sababi muzeylar boy tariximizdan, ota-bobolarimizning jonli o'tmishidan xabar beradigan maskan. Ana shu jihatlar e'tiborga olingan holda Do'stlikda tuman tarixi muzeyi ochilishi muhim voqealikdan biriga aylandi. Tantanali tadbirda hokimlik, idora va tashkilotlar, keyin jamoatchilik vakillari ishtirok etishdi. So'z olganlar 1970-yilda tashkil etilgan tuman o'z tarixiga ega ekanligi, qush uchsa qanoti, odam yursa oyog'i kuyadigan qumlar uyumidan iborat bu zaminni cho'ldan obod gulistonga aylantirishdek mashaqqatlarda jonbozlik ko'rsatgan cho'lquvarlar, turli kasb egalarining jasorati bugungi avlod uchun ibrat ekanligini ta'kidlashdi. Sahro bag'rini yorib bu yerlarga ob hayot olib kelib rizq yaratgan, obod shahar va yashash manzillarini barpo etishda Rasulmat Husanov, Xo'jam Isroilov, O'ktam Olimov, Norbek Qayumov, Qulmirza Qambarov, mehnat qahramonlari Mamajon Dadajonov, To'lan Dadajonov, Islomjon Abdullayev kabi fidoi insonlarning munosib xizmatlari bor. Tashkil etilgan tuman tarixi muzeyida ana shunday yurtdoshlarimiz, qolaversa, dastlabki cho'lni o'zlashtirish, shuningdek, mamlakatimiz mustaqilligini mustahkamlash bilan bog'liq tarixiy ahamiyatga ega mingdan ortiq foto va video lavhalar, 500 ga yaqin qadimgi buyumlar joy olgan. Shuningdek, muzeyda har bir mahalla, har bir soha vakillari uchun alohida o'rin ajratildi. Bularning barchasi tomoshabinga moziydan hikoyalar so'zlaydi. Muzeylarni moziy va bugungi kunni bog'lovchi ko'prik, ma'naviy ma'rifiy manbalar jamlagan dargoh deb bejizga ta'riflashmaydi. Shu ma'noda turli tuman noyob va qimmatbaho ashyolarni o'zida jamlagan tuman tarixi muzeyidan o'rin olgan ekspozitsiyalar tashrif buyuruvchilarni ajdodlar hayoti, kurashi va boy merosi bilan yaqindan tanishtiradi.